Hazrat Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bu yerga nima kelardilar? Rasulullohni olib kelgan dinlarini, Rasulullohni deb bu yerda jonini bergan yaqinlari bor edi Payg'ambarimiz. Mana bu tog'ning otini Uhud tog'i deydi. O'sha mashhur Uhud tog'i. Yaxshilab qarab oling. Hazrat Payg'ambarimiz alayhissalom aytganlar, Uhud jannat tog'laridan deb. Nasib bo'lsa jannatni ham ko'rasiz. Rasululloh aytarkanlar, bizni Uhud yaxshi ko'radi ekanlar. Payg'ambarimiz alayhissalomni ko'rgan va o'sha paytda yaxshi ko'rgan bitta shu qolgan. Mana bu odamlar chiqib turgan tog'ni Uhud emas, bu tog' buni Rumot deydi. Haligi kamonchilarni eslaysizmi? O'shalar chiqqan tog'. Bu yerdagi kishilarni Payg'ambarimiz alayhissalomga itoatsizligi sababli musulmonlar mag'lub bo'lgan. O'zi asli musulmonlar g'olib bo'ldi. Mana shu tomon hozir jang bu yerda bo'lgan, mana bu ro'parada. Mana shu tomon darahzorlar tomonga quvib ketgan, ular hamma narsasini tashlab ketgan, hatto ayollari bilan birga kelishgandi. Tarixchilar aytadiki, yo'lida chiqib qolsa ayolini tepalab o'tib ketgan ekan degan. Jon shirinda. Shunaqa bo'lib qochgan. Ammo nima bo'ldi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu joyga qo'yib qo'yadilar-da. Payg'ambarimiz o'ylagan ekanlarki, shu tog'ning orqasidan bizni orqamizga urmasalik. Shunga qo'yib qo'yishdi. Ular bo'ldi urush tugadi deb tushdi. Ular ham yomon niyatda tushmagan edi. Ammo haqiqatan orqadan o'tishdi-yu musulmonlarni mag'lub qildilar. Bir narsaga qarang-da. Shu joyda orqadan ham kelgandan keyin parokanda bo'lib ketdi-da, Rasulullohni o'zlari qo'yib ketdilar. 4-5 kishi bilan. Nima qilish kerak? Payg'ambarimiz alayhissalom shu tog' tomonga oborib yashirib ehtiyot qilishlari kerak edi. Olib ketishyapti, ammo ular ham bekorga kelmagan-ku. Hammasi harakat qilyapti Rasulullohni o'ldirishga. Ishonasizmi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga otilingan kamonlarga, nayzalarga yigitlar o'zini tutib berardi. Payg'ambarimizga kelayotgan nayza uni o'ziga tegardi. Shunaqa qilib 40 ga yaqin yosh yigitlar shu yo'lda urushda emas, o'sha toqqacha yetib borgancha shahid bo'lishgan.